Tinch jahonda ham ayol kishi hurrayotami? Men ham mazza qilib uxlagim keladi. Atalam chiqib qoldi, ishdan charchab kelaman. Qani, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'pti? Nima bo'pti? Nima bo'pti? Eshitaman. Nimani eshitasan? Biz eshityapmiz, xo'pmi? Hali drelmi, perforatormi, o'sha yig'ishtir, ertalab qilasan remontingni. Siz kechasi uxlamagansiz, ko'zingiz qizarib yotibdi. Mani uxlatib qo'yib, qayerga borib keldingiz? Enangni ammasini uyiga borib keldim. Ha, ko'zing gulamay kechasi bilan uyqu bermay chiqding, hurrab yotib. A qilib. Birinchidan, man hurrayotmayman. Ikkinchidan, telefon olib bersangiz otmayman. Ay, ko'zing gulamay o'lgin, erkak kishi kiram birinchi, farosatni qaydan olgansan? Endi ishonchli smartfonlar arzon narxlarda. Akajon, qarang, Samsung Galaxy S25 telefoni 8 ga 256, eski narxi 16 million 116 ming, yangi narxi 11 million 926 ming. Muxdalli! Uxlama, hozir hammani qo'rqitib yuborasan hurraying bilan. Honor Tourist telefoni 8 ga 256, eski narxi 5 million 170 ming 900 so'm edi, yangi narxi 4 million 343 ming 600 so'm. Samsung Galaxy A17 telefoni 6 ga 128, eski narxi 2 million 373 ming, yangi narxi 1 million 989 ming. Yo-mayo! O'zini oylig'idan to'laydi. Xiaomi Redmi 15S telefoni 8 ga 256, eski narxi 1 million 947 ming 700 va hozirgi narxi 1 million 636 ming 100 so'm. Voy dadam, shuni olaman. Voy, sekinroq, onam kelganlar, uxlayaptilar. Onadan bosh ekanda, ha? Yashamayli ekanda.